Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ruzi Idi Ramazon muborak bo'lsin, birodarjon. Mana bu da masjidi Savxozi Vaqsh. Birodarlar, hammana bu Idi farrozi Idi Fitr muborak in musulmonlar, bugun Ruzi Idi ina marama. Ana kaz prova ekskavatorish ki megiram, mana man nomro telefon ma 8921980748. WhatsApp skor mekam, mo do Tojikiston chiqam mekam da namozi. Marhamat. Bu sabunay prova ekskavatorchi soy prova mesha bardan jon. Ne masjidi Savxoz Vaqsh. Masjid Savxoz Vaqsh Haydarun. Masalay Assalomu alaykum barodaro, va tasvirga akish shom omadan mustaqil sportdan xatroza. Qavoy odamoy ki vanshi sportda gibdan, masa tayyor shudagina giriftar aftesin. Boy ayni mora, diga odamoy nebara. Ina. Na uymekinin chan barodara ina. Ya barodar pravash, ina ya barodar diga pravash. Ina. Bahama çizir koyduğum. İnan, yeter ki.